Assalomu alaykum, Abdulhay Darvoza kuzatuvchilar. Xudo xohlasa, yana bitta обзор imiz. Mana shu darvozamizni sotdik hozir. Mana bilan ikkita darvozani orqasida turuvdi. Birga ko'rmay turib yuboraveraman, давай deyaptilar. Xudo xohlasa yuklayamiz buni. Xudo xohlasa, inshaalloh bozordan yuklayamiz hozir. Hamma размер bor, qanaqa размер so'rasani, Dubay fason deysizlarmi? Mana bunaqa kichkina deysizlarmi? Katta darvoza hammasidan bor. Yo'q, bitta o'ypirish olib qoldilar. Moshina bozori tomonga. Mana bu darvozalarimiz bu yoqda ham bor. Bu размер bor. Shuni telefon qilasizlar, eshigini bitadi. Darvozalar xudo xohlasa hamma заказной ishlangan darvozalar. Samarqand fason deysizlarmi? Lebosdan. Do'm eshiklar bor. Tomorqa eshiklar bor. High-tech fason печать lilar bor. Bu нержавейка ligi, mana bu без нержавейка ligi. Dubay без нержавейка ligi. Bular tomorqa eshiklar. Xudo xohlasa kuzatishda davom etasizlar. Mana shu okaga.